Тебя Р эмес. Чмолор, блядь. Эй, чмо! Жана Өзүңөрдүн Бауыржан уровень менен качып ойногула. кетти. Сен Бобуржонingni qizig'i yo'q menga. Чмо, блядь. Ким качты? Эркек болбойсуң бей. Сигил турун апаңдын амына, блядь. Эркек болбойсуңбу, гандон? Am, ey, tayyor am. Иди нахуй, блядь, уктуңбу? Ich kiyimli somsa jala. Гандон. Kim pardakka Апаңдын tashlasa ордуна кирип siktir edi. кетти кийин. Ich kiyimli am. Ich kiyimi tayyor turibdi-da siktirishga. Ich kiyimda tayyor. Подарка ko'ring, amimni quching. Подарка tashlang, amimni quching. Yo, onangni ich kiyimli somsa bilan. Ich kiyim kiyib olib o'tiribdi onangni ko'tiga sikiygan bilan. Bular shartni qilmaydi o'zi, mana hozir bular shart berdi, mana oddiy shart berdi, o'ynab ber dedi. O'ynab berma, onangni siki qilmaydi jalab. Bos, onangni ko'tiga siki seni ham biladi. Ich kiyimli am bilan, ich kiyim kiyib olib tayyor onangni sikigan, isqib, uyalmaydi onangni ko'tiga siki. Qirg'izistonlik bo'g'irlarimiz qaqarayapti bilan, bunaqa isqirtlar yo'qotinglar, ich kiyimli fohishalarni jalab. Ich kiyimda o'tirib olibdi bilan, onangni siki, padar ko'ring, amimni quching deb. Isqirtlar bilan. Eh? Men qara. Ey. Xo'rlangan am. Arg'ab, от души. Муа! Xo'rlangan sansan, заткнись, hozir sani ham ko'tingga sikaman. Ye o'zi ko'tingga sikilib kelyapsan, enangni amiga sikay. Rahmat aka. Ye. Ko'tingga sikilib kelyapsan o'zi bilan. Bir parta ham yutalmay jalab bilan. Shantajlik qilib kelyapmiz hozir. Kelinga qo'tag'in. Ano eriki jalabni yutib bo'lmaydi jalab. Seni o'ynashlaring bilan kuchli emasda, ano jalabni o'ynashlari pizza urari jalab. Sen hali yangi jalabsan-da, sen ham jicha yaxshisi, mana yaxshi-yaxshi o'ynashlar topib olasan bilan. U pidarazi yutib bo'lmaydi bilan. Hamma kuchlichilar o'tiradi bilan efirda, pizza uradi bilan. Men qara. Bitta gap aytaymi? Ha. Haligacha ham TikTok olmadim. Bitta menga TikTok urib ber. Bu tag'imni mahalla komiteting bilan yebsan, mana shu gapingga. TikTok olgim kelyapti, baradaro, sher oldim. Ham ano sher bilan ano sherni kichkinasini oldim, bolachasini oldim, TikTok olmadim. 23 ta gul beringlar. Qara, kimdadir zapravka ko'p ekan, qaysidir donator bilan ayayapti bilan. 23 ta gul bergan muqara, ko'ryapsanmi? Daxoy gul chiqaryapti. Qaysidir donatorda zapravka daxoya pistirmada o'tiribdi, qo'taq ham urmayapti bizga. Gul, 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 balkon, gul. O'tiribdi jalab. Olasiz Mana shu deydi. yerda. Qachon olaman aka? Qaysidir 4 oydan beri hech kim urmayapti aka. Gul, gul, 20 ta Qaysidir gul donator beringlar, zapravka yurakcha bormayapti. beringlar, этот gul beringlar, испытание Qo'taq ham qo'yaylik. urmayapti. Gul, gul, roza, Bo'lmasa roza, bunaqa roza, baradaro. Этот yurakcha beringlar, вот такой эксклюзивно, бесплатно, который. Gul. Donatorda zapravka bo'lsa Bitta gul ko'p qachon chiqaradi. испытание dan o'taylik, baradaro sharmanda. Donatorda ko'p bo'lsa O'nta zapravka gul. ko'p chiqaradi. Chunki TikTok teza-teza bilan pulini oldikda uni. Teza-teza soqqasini olib amin chiqar deydi. Qaysi donator urmayapti? 23 ta gul beringlar. Billat. Sizga makayda pul sputnik qo'yib qo'yishim kerak jalab. Oy, Abjabbor aka sizda bilan 90 ka bor ekan deb turadigan bir biladi. Aydaqa qo'yib qo'yishim kerak. Biladigan bir onasini sikaydaqa narsa qo'yib qo'yishim kerak. Ti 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 Nodirjonda 94 ka 300 ka bor deb turadigan bilan. 3x akalar. Oy jalab TikTok keldim, tepadamda xursand bo'lib ketibman. Menga TikTok kelgan bo'lsa, men onang ko'tiga sikin betiga tupurib, sразу uxlar edim. TikTok keldim deb xursand bo'lib ketibman. Buni betiga tupurib turib, buyingda amigasiga yoqmay ketyapsan deb pulimni ishlab oldim naqa deb tupurib chiqib ketardim bilan. TikTok ham kelmadida bilan. Tepadan kimdir qaysidir amga 3 ta bilan, qaysidir amda bugun ish yurishdi bilan jalab. A? A nima deysan? Basharingga shunday 3x dan muqara. Basharingda shunday TikTok uchun nima qilasan? 3x dan qara jalab. 3x dan o'tdik mana. Qo'taq ham yo'q muqara. Qiynalib 50 ta gul tashlayapmiz, tashaq ham yo'q muqara. Ha, voy jalab, bitta kepka urib qo'yishdi, ko'z tegmasin, Alloh rozi bo'lsin. Ko'ngilimga qo'tag'im bilan, ko'ngil uchun bitta kepka solib qo'yishdi. Nima deyapsan? Basharingga hozir TikTok o'chib kelsa nima qilasan? Qo'tag'imni qashlab yotaman. Bitta TikTok urib ber, ko'tmisan? Aha, qo'taqda TikTok. Nechiga подарка olding hozir bugun? Kam, bugun kam oldim. 20. Nechga? 24 ga. Ha, bir xil olibmiz. Men ham 20 ga oldim. Bitta TikTok urib ber, tug'ilgan kunim kelyapti. Kelyapti. Kelganda gaplashamiz. Kallangga qo'tag'im, sen tug'ilgan kun kelishiga men kutib olishim kerak. Yo'lga chiqib ol. O, tug'ilgan kuni kelyapti deb. Ye. Не, реально. Sher hamma narsa oldim, TikTok olmadim. TikTok. Жмот ekansan, Aziz. Mandan qaytmaganda Xudodan qaytaradi. Hayitlikka urib ber. Vino olib qo'ymasin, ey. Vinimizni sikishtirib qo'ymasin. Oltita Hayitlikka vinimiz urib bor. ber. Oltita vinimiz bor. Oltita vinimiz bor, ey. Oltita vinimiz bor. Voy, ammangni siski, ko'taman, u ko'ti ham biladi. A, ammangni ko'taga siski biladi, vinimizni olib qo'ydi biladi. Kallangga qo'tag'im biladi. Mana, пожалуйста, uchta 5x berdi. Voy, ko'tu biladi, oltita vinni olib qo'ydi biladi. 5xlar berdi. Menga qara, vodiyga tug'ilgan kuningni shu yerda o'tkazamiz. Vodiy это nima, shahar или qishloq? Долбоёб, shaharga qishloq bo'lmaydi, vodiy biladi. Tamom, sen vohada yashaysan, men vodiyda yashayman. Vodiy salqin, chiroyli joylari ko'p. Я не знаю, где это. Вот тебе интереснее будет. Qishloq deb. Vodiy qishloq. Ну,